Hello YouTube ahli, Bet30 kanaliga xush kelibsiz. Jigarlar, bugun Rip City'da qichiq bitta strategiyani sinab ko'ramiz. Xo'p, hozir 25 marta o'zini aylantirib ko'raman. Balansda ko'rib turganlaringizday, где-то 1000 dollar pul bor. Bugun shu 1000 dollar balansda hech bo'lmaganda 3000 yoki 4000 qilishga harakat qilib ko'raman. Albatta, vaziyatga qarab o'yinni davom ettiramiz. Xo'p, погнали. O, yaxshi. O'zi avtomatik 3 ta free spin berdi. Normal, normal summaga normal выигрыш chaqani kutamiz. Do'stlar, bu o'yinni bilganlar biladi, juda ham чётко yutuqchalar beradi. Muhimi boyagi mushukchalar tushishi kerak, jigarlar. Mana, yaxshi, bir emas, ikkita mushukcha bor bizada. Normal, блядь, qancha? 724 ming. Normal, yo'q yerdan 724 ming. 3 ta, qani, qancha? Qancha, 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 qancha? Давай, bitta normal ishlab bersa 1 million. Хорошо, блядь. 1 million 824 ming. Хуевой spinga. Normal, блядь. Xo'p, давай, погнали. Давай, давай, давай. Xo'p, hozir tugasa o'zini sotib olib ko'rsataman, jigarlar, bugun. Albatta, bitta normal выигрыш cha ko'rsatishga harakat qilaman. Do'stlar, videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolar edim. Bu o'yinni, do'stlar, bir winda o'ynayapmiz. Bir winda ro'yxatdan o'tish paytida Bet30 bet promokodini ro'yxatdan o'tasizlar va 500 dollar 150 ta free spinni qo'lga kiritasizlar. Sekingina, hech kimga aytmanglar, jigarlar, faqat. Xo'p, ikkita spin qoldi. Oxirgi spin bo'ldi. Ana endi sotib olsak bo'ladi. Eng fullini sotib olamiz, jigarlar. Eng maksimali 8 million so'm turibdi. Bizaga buncha pulimiz yo'q. Xo'p, 3 million 200. Qani, ketdik, погнали. Xo'p, 9 million pul qolar ekan. 3 million 200 ming so'mdan ham yana 3 ta olishga yetadi. Xo'p, давай. Ana endi bitta ishlab bersa tamom. Давай endi, блядь, bitta. Yaxshi, bitta mushuk bor. Bu shu yerda saqlanib bo'lib qoladi. Ya'ni faqat shu katakka mushuk tashlab beradi. Bu qancha? 2 million so'mmi? Yo, 232 ming so'm ekan. Uzr, uzr, jigarlar, uzr. Mayli, ничего. Yaxshi, ikkita mushuk, normal, блядь. Do'stlar, bu o'yinni ko'proq strimlarda o'ynaganman. Bilganlar biladi bu o'yinni. Normal yutuq berishi kerak. Давай, ishlab bersa. Qancha? 416 ming. Xo'p, давай, давай. Hozircha minusdamiz. Давай. Bitta normal yutuq, нереальный yutuq ko'raylik, jigarlar, biling. Давай endi bitta ishlab ber, Rip City. Manimcha bu spin хуёвый bo'ldi. Да, 100 talik 240 ming so'm, mayli. Ничего, 1 million 272 ming so'm pul beribdi, mayli, ko'tingga tiq. Yana bitta 3 million 200 ming. Давай. Let's go. До конца ko'ramiz, до конца, блядь. Давай, давай, давай. Do'stlar, vaucherlar tarqatishni boshlayman keyingi video roliklarda. Albatta, vaucher kerak bo'lsa, Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Vaucher nima qiladi? Bir winga kiritasizlar vaucherni. Bir winga asosiy hisobingizlarga pul tashlab beradi. Tamom. Vaucher shunchaki hisobingizlarga pul tashlab beradi. Реальный pul. U pulni chiqarib olsanglar ham bo'ladi, o'ynasanglar ham bo'ladi. Yaxshi, qancha? 1 million 200, normal. Давай. 6x, блядь. Давай, ishlab ber endi. Bitta. Давай. Qancha? Qancha, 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 блядь? Давай, блядь. Qancha, сука? Yaxshi, блядь, 2 million 600 ming so'm, ничего себе, блядь. 4 million 105 ming. Yaxshi, сука. Bu qancha? А так minus qilmadi shu spin. 526 ming 400. Mayli. 4 million 632 ming so'm. Normal, блядь. Yana bitta ko'ramiz. Qani, ketdik. Yana bitta sotib olib ko'raman. Xo'p. Mana bu tepadagisini olib ko'ramiz. 3 million 300 mingga, qani ketdik. Bu qanaqaligini bilmayman, lekin olib ko'rdim, albatta. Bossamiz. Ебать, блядь, 5 ta mushuk нахуй. 4x, блядь. Давай, до конца. Qancha? Qancha, qancha, qancha? Jalab, qancha? Qancha, блядь? Qancha, сука? Ебать, блядь, 15 million so'm, jalab. Voy dalin, jigarlar, пиздец нахуй. 15 million. Нормально занос, блядь. Manimcha shu yerda to'xtatsa ham bo'ladi, jigarlar. 15 million, сука, блядь. Сразу yechib olish kerak. Azartga kirmay. Do'stlar, videoga bitta like bosinglar, jigarlar. Joyi lekin judayam. Ебать, блядь. Короче, do'stlar, 15 million so'm выигрыш cha. Normal. Videoga bitta like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar.